Opam yo'q tunlari sirlashay desam. Dardimni onamga qanday aytaman? Qaniydi magizni bo'lishib yesam, uydan yolg'iz kelib, yolg'iz qaytaman. Otamning savlati bosar gapirsam. Ko'zimdan yosh chiqsa ko'raman o'zim, singlim yo'q bir dunyo shirinlik bersam. Opam desa qaniydi quvnasa ko'zim. Yolg'iz qizni faqat dardlar quchmagan. Otamning hadiyasi kelar men uchun. Menchalik osmonda hech kim uchmagan. Menman onamga yagona uchqun. Kerak bo'lsa devorlar suvab berayin. Bozorlik qilayin sizlar uchun deb Makkalarda sizdan duo olayin. Armon qilmang faqat qizim bitta deb. To'yimda turasiz hali bosh bo'lib. Izingiz davomsiz qolmaydi biling. Yolg'iz qizingiz kelar bir etak bo'lib, siz faqat meni duolar qiling. Tomon yetmoqdasan jon.